Assalomu alaykum, aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda sirtqi, kechki va masofaviy ta'lim shakllari bo'yicha super kontrakt narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Quyidagi suratlar orqali 2022-yil uchun yo'nalishlar kesimida super kontrakt miqdorlari bilan tanishishingiz mumkin. Bu yerda 10 foizlik chegirma qo'shib hisoblangan. Ya'ni to'lanishi kerak bo'lgan oxirgi summa mana shu jadvalda aks etgan. Ushbu jadvalni PDF variantini описание da yozib qoldiramiz. Описание orqali elektron manzilga kirib, jadval bilan tanishishingiz mumkin. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, do'stlar.